qizil chiroqda harakatlanib kelganligi uchun inspektorlar tomonidan to'xtash ishorasi berilganda haydovchi to'xtash ishorasiga bo'ysunmasdan harakat davom ettirdi. Hurmatli haydovchi, nima uchun ikkita svetofordan qizil chiroqda harakatlanib yo'l patrul xizmati xodimi to'xtash ishorasiga bo'ysunmadingiz? Transport vositasidagi bo'lgan yo'lovchilar hayotingiz uchun muhim emasmi? Xavfli tryuklar bajarib qochib kelyapsiz. Sarqa o'tib o'yladim shuni. Mayli, u bo'ysunmas. Nima uchun yo'l patrul xizmati xodimi to'xtatgan payt to'xtamadingiz? Sarqa o'tib o'yladim. Mayli, men to'xtatdim, nima to'xtamaysiz? Ketib qolasiz. Avtomobil mashina turib to'xtolmasin-da o'sha. Yo'q, nima uchun qochasiz? U daryo bo'yladi. Nima uchun qochasiz? Ushbu haydovchiga nisbatan Denov tumanida xizmat olib borayotgan ikkinchi safarbarlik guruhi yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan qonunda belgilangan tartibda ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksining 194-moddasi, yo'l harakat qoidalarining 31-bandi, ya'ni qizil chiroqda bo'ysunmasdan o'tish holatlari bo'yicha bayonnoma tuzilib, avtoulov vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga qo'yildi.